Boshqasini chaqir. Yoqmadi shekilli. Karima! O, Karimaxon! Labbay buvijon. Choy olib kel. Xo'p bo'ladi. Buning ma'lumoti qanaqa? 10ni bitirgan. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Xushvaqt bo'l, qizim, xushvaqt bo'l. Shuning yoqibroq turibdi menga. Yana bormi? Boru, lekin aytib qo'yay. 8ni zo'rg'a bitirgan. Mayli, chaqir. O, Nazira. Choy olib kel. Choy, choy, muncha ko'p choy ichishadi bular. Shunday o'jar, shunday qaysarki, 8ni bitirdi-yu, o'qimayman deb turib oldi. Shu nevara qizingni o'zim kelin qilaman. O'qishini tashvishini qilmay qo'ya qol. U yog'ini meni maktabimda o'qiydi.